Assalomu alaykum. Ismim Jamshidbek Qurbonboyev. WordPress kursi bo'yicha mentorman. WordPress kontentlar boshqaruv tizimi bo'lib, PHP asosida ishlaydi. Qo'shimchasini JavaScript, HTML taglardan foydalangan holda tayyor veb saytlarni yaratish imkoniyatini beradi. WordPress asosan blog saytlar tayyorlash uchun ishlatilgan bo'lib, hozirgi kunda katta rivojlanishga yuz tutgan, shu jumladan faqat blog emas, hozirgi kunda katta platforma yoki bo'lmasa katta funksiyalarni ham o'z ichiga oladi. WordPress dunyo bo'ylab, ya'ni WordPressda yaratilgan veb-saytlar soni dunyo bo'ylab 60 milliondan ortiq. Bu degani 10 mingta veb-saytning 22% ga to'g'ri keladi. WordPressda sayt qilish uchun biron bir shablon tanlanadi va shu shablon asosida veb-sayt yaratiladi. Kontentlar yordamida shu ushbu sayt redaktirovat, ya'ni tahrizlash qilinadi. Taqrizlash qilganda har bitta shablonni o'z ish faoliyati yoki brendingizga mos ravishda o'zgartirish imkoniyati mavjud. Eng asosiy bilishimiz kerak bo'lgan informatsiya, ya'ni xabardan bittasi hozirgi kunda bozorga ham tayyor, ham tez yaratilgan mahsulot kerak va zarur. WordPressni o'rganib, hozirgi kunda veb-sayt tayyorlash yoki bo'lmasa veb-platformalar qilish orqali siz qaysidir bir firmada web dasturchi sifatida ish faoliyatini o'tash imkoniyatiga egasiz. Misol uchun, hozirgi kunda har bitta magazin, firma, kompaniyani shaxsiy veb-sayti bo'lishi kerak. Bu degani WordPressni o'rgangan har kimga, ya'ni o'quvchilarga har bir joyda ish bor degani. Hozirgi kunda O'zbekiston bo'yicha ham veb-saytlar tizimi barqarorlashmoqda, chunki har bitta kompaniyani o'z veb-sayti, ya'ni o'z brendi asosida yaratilgan veb-sayti bo'lishi kerak. Har bitta kompaniya o'rtacha bitta veb-sayt yaratish uchun kamida 3-4 milliondan ortiq to'laydi, ya'ni haq to'laydi. WordPress orqali bitta veb-sayt yaratishimiz uchun eng ko'pi 1 oydan eng kami yaxshi tushunadigan WordPress dasturchi uchun o'rtacha 4 kun talab qilinadi. WordPress dasturini o'rganish uchun sizda veb-server nima ekanligi, web domain hosting va web dasturlash haqida HTML, CSS, JavaScriptdan boshlang'ich bilim talab qilinadi. Ushbu sohada 4 yildan ortiq ish faoliyatim bor, ya'ni 4 yillik full tajribaga egaman. Ushbu soha orqali yaxshi natijalarga erishib, yaxshi maqsadlar qo'yib, shu maqsadlar orqali harakat qilyapmiz. Yaqinda o'quv markazimiz uchun yoki O'zbekiston uchun yoki bir kelajakimiz uchun yangi platforma yoki shu veb dasturlash haqida yangiliklar yaratishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Darslarimizda eng yaxshi strukturadan foydalanamiz, ya'ni har bitta o'quvchi qilgan ishini, ya'ni dars boshida har bitta o'quvchiga topshiriq berib, o'quvchilar qilgan ishlarini dars yakunida bitta-bitta portfolio qilib internetga yuklash, ya'ni blogimizni internetga yuklash orqali bitta xotirada saqlab qo'yamiz. Buni onlayn ko'rsam mumkin, ya'ni har bir o'quvchi onlayn uyda yoki ishda dunyoni xohlagan burchagida bemalol yuklab olishi, undan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu struktura eng faol kelgan strukturalardan biri biz uchun. Hozirda biz rivojlanish ostonasidamiz. Agarda siz xohlasangiz, kelajakda qaysidir bir katta kompaniyani egasi bo'lib qolishingiz mumkin. Bu degani hozir o'rganayotgan imkoniyatingiz, ya'ni o'rganayotganlaringiz kelajakda sizga katta natijalar beradi. Chunki rivojlanish ostonasidamiz. Dasturchi sifatida maslahatim, hozirda raqamli texnologiyalar IT sohasini yaxshi o'rganish kerak. Ya'ni dasturlashni yaxshi o'rganing. Microsoft kompaniyasini direktori Belgayt shunday degan, dasturlash bu fikrlashni o'rgatadi. Fikrlash bo'lsa sizni o'zgartiradi.